Vaqtingiz yo'q, mana keling, haftada bir marta mana kelib fikr o'zgartiradi-da, bo'lsa uy ish, uy ish o'ylashga vaqtimiz qolmaydi. Siqilgan limonday charchab qolamiz, bo'ldi. Keyin nimagadir konkurentlarim o'tib ketyapti deb hayron qolaveramiz. Hayot rejalaringizni yozib qo'ymang. Amalga oshib qolishi. Amalga oshib qolishi mumkin degan anaqa juda katta insight bo'ldi o'sha narsa. Ehtiyot bo'ling, yozilgan maqsadlaringiz sizni muvaffaqiyatga olib kelishi mumkin. Hayotda kompasimizni oldin aniqlashimiz kerak. Men qatta bo'lmoqchiman. Nimaga bir xil boshlovdiki, palonchi o'tib ketdi. Kompasni unutib qo'yamiz. Mana noto'g'ri qildim deb o'tiraveramiz-da. Kompas nima? O'sha nega bu insonni dvigit qiladi? Haligi hayot kalendari bo'lsa qanaqa bo'larkin deb o'ylardim dedim-ku. Qanaqa bo'larkin? Bir yillik kalendari bilaman, bir oyligini bilaman. Menga ham suvmi, choymi olib kelinglar botga. Kalendar bo'lsa qanaqa bo'larkin deb o'ylardim, topa olmasdim. Keyin o'zimni haligi xayolimda taxminan mana shunaqa bo'lsa menga qulay ekan deydigan narsani qilib chizib, har safar darobotga qilib o'tgan safargizda sal chetnoy edi, bolalar bunisi bundan ham chiroyliroq qildi. Endi yozishga, to'ldirishga qulayligini men sizlarga nimani qilib berganim? Mana bugun hozir har birtingizdan qo'lingizda kalendaringiz bor. Har birtingizlar yoshingiz necha bo'lsa, o'shani oldiga pitichka qo'yinglar. Yoshingiz necha bo'lsa, o'shani yoniga pitichka qo'yinglar. Kalendaringizda. Keyin sekin orqa tomonga ham pitichkani qo'yib chiqaverasizlar. Masalan, men 43 ga kiraman bu yil. Mahmudga 2021 deb yozib qo'yamiz. Men spetsialni bugun qildim. Dekabrda qilmadim. Bugun qilganim men 43 ga kiraman bu yil. Mahmudda 2020 yil 42 yoshdaman, 2019 yil 41 yoshdaman. Bu yog'i Alloh qancha umr bersa, u yog'i Xudodan. Bizga hali biroq plan qilish siz aytganingiz emas, taqdir nasib qilgani bo'ladi. To'g'ri, taqdir nasib qilgani bo'ladi, lekin hali aytaman-ku, dekabrda to'satdan qor yog'ibdi deydi. Qanaqasiga desa, dekabrda to'sat. Bilamiz-ku dekabrda qor yog'ishi mumkinligini. Shu qor yog'ish uchun paltoni, obufi, kiyimni tayyorlab qo'yishimiz kerak degan ma'noda vizualizatsiya sal menga rejalarimni to'g'ri qilish ma'nosida hali gotovsani letim deydi-yu ruslardagi ibora. Qishga yozda tayyorgarligimizni ko'rmasak, svet gaz viloyatlardagi ahvolimiz yozda tayyorgarlik ko'rmasak, to'p tor kelganda keyin davay-davay bilan birinchidan qimmatga tushamiz. Ikkinchidan eplolmay qolamiz. Shunchidan muammo tug'diradi. Shamollash bo'ladi, kasal bo'ladi, xarajat qimmatga tushadi. Je bo'lmaganda mana mana shu kimda chizg'in chizib qo'yasizlar. Mahmudga chizgini chizib qo'yasizlar-da, mana bu kalendarni boshiga ko'rgan bo'lsanglar, bugun hayotimdagi qolgan umrimni birinchi kuni. Bugun hammamiz har kuni hayotimizdagi qolgan umrimizni birinchi kuni bo'ladi. Mana bugun hayotimiz mana bu kunga bo'lindi, bo'ldi, orqani qaytara olmaymiz. Kecha jumada zo'r ma'ruza bo'ldi, 5 kunlik hayot degan joyda. 5 kunlik hayot deganda odamlar 5 kunlik dunyo o'ynab olgan, boshqa qilib olgan deydi. Lekin musulmon odam uchun 5 kunlik hayot nimadan iborat desa, men qarang, o'zimni rakursimdan o'zimga kerakini olyapman. Bugun men aytadigan gapni oxirida nasib qilsa vaqtimiz qolsa, men bugun o'zim uchun uxti, menga jiz yetgan, yoqqan gap nima bo'ldi deydigan narsani men kecha shuni qorakada aytganda, men Yakkasaroy masjidida jumaga chiqdim. 5 kunlik dunyo deganda birinchi kun bugungacha bo'lgan kechagi kun, bo'ldi, qaytara olmaymiz deydi. İkinci günü bugün değil, bugün bana şu bugün ikinci günü. Üçüncü günü bana bir erte kança umur vereceğimiz. Törüncü günü bana bir savol cevap günümüz. Beşinci günü bana bir cennet yolda uzatıp çıralı keltir verdiler de. Beş günlük dünyada gendi. Şuna kadar, otta bir günü biz hani 5000 yıl mı 50.000 yılge doğru geledi. Bana bir türgen günümüz hem kaçan bize ki savol cevabımızda nabat geledi. Kaçan pul sırattan çıralı otağımız diyenler sana. Bir, iki, bir yağı üç, bana bir tur, bana bir beş deyip çıralı korsatıp koydular. Bana iki. Demek bir yog'ini chizamiz. Bu tomoni hali moziyga qarab ish ko'rmoq, nima deydi? Xayrlidir. Demek bu siz bizani moziyimiz. Kimdir 20 yil umr ko'rdi, kimdir 30 yil, kimdir 35 yil, kimdir 33 yil, kimdir. Hojaga nechaga kirdingiz? 60. 60? Ha, masalan, hojaga 60 ga. Umringiz uzoq bo'lsin, 100 ga kiring, bolalarga bosh bo'ling. Masalan, dadamiz ham 65 ga kirdilar. Fozil qorakam nechiga o'tdi? 58 yil. Bilmaymiz kimga qancha umr berganda. Rahmatli ustozim Fozil qorakam aytadiki, pasportga qarang. Tug'ilgan sanamiz bor, o'lgan sana, o'ladigan sanamiz yo'q. Biz bilmaymiz. O'shaning uchun juda bo'lmaganda
Nimaga men ana bu kitobni kakras shu betida o'sha seminarda gibi zo'r nimasini ideyasini olganman. Begin with the end in mind degan nimasi bor iboramda rasm. Ya'ni oxirini o'ylab esimizda tursa, hali qabristonga borib tur, unda ertaga o'lishingni eslatadi deydi-yu. Nimaga amr ma'ruflar, nimalar insonni bir tafakkur qilishiga, tahlil qilishiga, ertani o'ylashiga yoki ba'zida bunda amal tekkanda, boshqa tekkanda birovni mensimaymiz, boshqa qilmaymiz, masalan. Xuddi butun umr mana shu yerda bir nimasi bo'ladi. O'tdi-yu mana. Prezidentlar ham o'tib ketyapti-yu. O'shaning uchun bar bilamizki Qur'onda yozib qo'yibdi. Bo'ldi, o'tasan. Qancha umr berganini men bilaman. Qolgan o'tasan, ertaga savol-javob bor, yo'q bor. O'sha eng yoqadigan narsasi mana shuni, mana shu yerdagi eng asosiy narsa. Mana shu narsani unutmasak qolgan har bitta qiladigan men farzandlarimga ham bolalarimga ham planlar berib qo'yaman-da. Plan qilganda to'g'ri nimaga farzandlarimizni yaxshi maktabda, yaxshi institutda, yaxshi nimalarda o'qitamiz, ilmini, tarbiyasini beramiz-ku. To'g'ri pulni ham ilmini berishimiz kerak, no yaxshi ma'noda berishimiz kerak. Bolam, pul topsang, birinchi halolmi, haromligiga qaragin. Qancha halol ishimiz ko'paysa, bu yoqqa ketamiz. Dostrasi hammamiz beayib parvardigor. Hammamizda xatomiz, kamchiligimiz bor. Hali ham mamni ilmi bor. G'arg'aragacha tobani qilaylik. Ulgurib qolaylik. Kimdir gapi, kimdir nimasi sabab bo'lib, mana bundan saqlanaylik. O'lgandan keyin hisob-kitob to'xtaydi, buyog'i, ya'ni amal to'xtaydi, buyog'i hisob-kitob ketadi. Shuning uchun har bitta, hatto bugungi qiladigan narsamizni bugungi bergan pulingizdan ko'ra, mana buddagi ajri og'irroq bo'lsin degan niyat qilamiz-da. Bu yerdagisi mayli qancha xudo, 10 ta odam kelsa ham dars berardik-da. Barakasini bersin, mayli shu yerda ilm dargohini qurilishiga ishlatamiz. Lekin Alloh mana bu qiyomatda ajr beradigan bir uchrashuvlardan qilgin deymiz. To'g'ri, ham u yoqqa ishlash kerak, ham bu yoqqa ishlash kerak deydigan amalni qilishimiz kerak. Har kun qiladigan ishim shoshma, bu yoqqa boradim, bu yoqqa boradim shu amalim deb o'ylasak, shunda deymiz. Ba'zida ha u zoda namoz o'qigin desalar, fozil qolgan 60 ga kiraylik, keyin o'qiyman derdi odamlar. Qo'lingda hujjating bormi? Ertalab bor yo'qligingga derdilar. Hujjatimiz yo'q, kim bor, kim yo'q. Mana pandemiyada ko'rdik-ku. Puli bor insonlar ham o'tdi, hech narsa qila olmadi. Yoshlar ham o'tdi, yosh kattalar ham o'tdi, o'shaning uchun bilmaymiz qancha qolgan bo'lsa, lekin Xudo umr bersa deydigan ma'noda qaraymiz bu yog'ini. Xudo umr bersa, 21 yil 43 ga kirar ekanman, bu yerda 44 ga kirar ekanman, mana buni yozib chiqasizlar. Bu yog'ini ham, bu yog'ini ham o'zingizga yozib chiqasizlar. Taxminan, masalan, 23 ta 45 ga kirar ekanman, 24 da 46 ga, 25 da 47 ga. Mana misolim, sizlarning o'zingizlarning misolingizlar, o'zingizlarning tablitsaga yilni to'ldirib chiqasizlar. Nima uchun pustagrafga qilganim? Sababi shu. Uxti, mana bu yil mana bu yoshga kirar ekanman. Ana endi bitta narsa bor. Hozir men 26, 27, 28 qilib qo'ydim, masalan, mana primerimda. Sizlar orqani ham, meni ham to'ldirasizlar-da. Qaysi yil necha kirar ekanman? Ikkinchi primerni yonida turibdi. Mana hozir buni bo'lmasa, mana bu tepada yozgan narsamizni yozdim. Har bir yashab o'tgan yilingizni oldiga tasdiq belgisini qo'yib qo'ying. Ya'ni pitichka qo'yilik. Yilimni boshqasini yozamiz, pitichka qo'yib qo'yaramiz. Do o'zimiz uchun. Xo'p. Ikkinchisi, yashab o'tgan yillaringiz eng muhim yutuqlaringiz va qadri bo'lgan onlarni eslang. Men o'zimga yozib qo'yganman. Men bu yil masalan 84 yil, mana bu yerda 84 ekan, 6 yoshim. Maktabga chiqqan ekanman, 2-sinf bo'lgan ekan, 3-sinf bo'lgan ekan. Mana bu yerda masalan 16 yoshimda institutga chiqqan ekanman deb yozganman-da o'zim uchun. Bu hali chista nima? Institut birinchi kurs, keyin ikkinchi kurs, mana bu yerda to'y bo'lgan ekanman. Yozibman. Mana bu yerda birinchi farzandim tug'ilgan ekan deyapman. Mana bu yerda ikkinchi farzandim tug'ilgan ekan deyapman 2000 yillarda. Mana bu yerda 3-chi farzandim tug'ilgan ekan 2008 yil. Men uchun hayotimdagi muhim sanalar. Har bir inson uchun o'zini muhim sanasi bor. O'ylangan sanasi, farzandli bo'lgan sanasi, kimdir dom qilgan, kimdir uchastka qilgan, kimdir hajga borgan. Hayotda har bir inson uchun o'zini muhim narsalar bor. O'zingizga shoshma. Ortinga voq inson nima qildi? Shu yilda ko'z ko'rinadigan nima qildik? Balkim ana endi shuni qarasak, shoshma, bu yog'i hayotim behuda o'tmasligi kerak ekan. Bu yil keyingi yil mamda chiziq qilganimizda bunday qilsak, alhamdulillah Xudoga shukr, bu yil 21 yil men uchun barakali yil bo'ldi deganda nima kiradi? Har bir inson uchun baraka har xil. Kimdir 1000 dollar ishlasa men barakali yil bo'ldim deydi. Kimdir 1000 dollar ishlasa ham, yo'q, men uchun bu vosita. Men shu 1000 dollarlik maktab qursam mazza qilaman. Men 1000 dollarlik masjid qursam mazza qilaman. Men nima qilsam mazza qilaman. To'g'ri, o'sha
Nimasi? Bu o'zingizga yozasizlar. Endi keyingi tablitsani ochamiz, yonida nima qilamiz? Hop. Hop, endi oldinga qarab aniq bir yilga nimalarga erishmoqchi ekanligimizni o'ylab ko'rishimiz kerak. Shu maqsadlarga erishish uchun qancha miqdorda daromad topishimiz kerakligini ham o'ylashimiz kerak. Ya'ni yana bir marta aytamiz, xarajatsiz harakat nolga teng. Maktab qurish uchun ham, boshqa narsa masjid qurish uchun ham bari pul kerak. Hajga ota-onamiz jo'natish xohlasak ham, Amerikaga borish xohlasak ham, farzandlarni o'qishga o'qitmoqchi bo'lsak ham pul kerak. Demak, pul bu vosita bo'ladi. Demak, har bitta narsaga erishish uchun necha pul topadigan inson bo'lishim kerak. 10.000 dollar topadigan inson bo'lmoqchimanmi? 1000 dollar topadigan inson bo'lmoqchimanmi? Yoki ana okamizga o'xshab millionni qo'rqmasdan yozdim. Shunaqa xudo baraka berdi, 2 million barot qilmiz deydi. 20.000 dollar qiladigan odam. Mayli niyatni katta qo'ringlar, o'sha okamizga o'xshab. Mayli, endi 2 millionmi, 1 millionmi, u farqi yo'q, har bir insonning o'zining merkasi bor. Qo'ygandan keyin qanaqa qilishim kerak deydigan narsani tafakkur qilib o'ylashni boshlaymiz. Keyingi bet, ha, bu yerdami? Sizlarda yo'q, shogirdlik mashina ham qo'yib qo'ydim. Bu inglizchada yozmasak deyapti. No written goals. Agar Iskandarga siz savolingizga. Agar maqsadlarimizni, niyatlarimizni, manzilni yozmasak, biz nima qilamiz? Vaqtimiz televizor ko'rishga ketib qoladi. Internetga prosta ertadan kechgacha vaqtimiz ketib qoladi. Telegram, Facebook, Instagram, TikTok, hammasi umr o'g'risi. Facebook yoki negativ insonlar bilan gaplashishga hali vampir insonlar bo'ladi. O'shalar bilan kelib, zoom chayni uradi. Bormi ichingizda shunaqa sinfdoshlar bilan o'tirsangiz ichingiz siqilib ketadigan odamlar bormi? Men sinfdoshlarim bilan bilmayman 20 yilda 2 marta yo o'tirdik yo o'tirmadik. Bor ko'rsam salom alik, hurmat qilaman, lekin institutdagi og'aynlar bilan 20 yildan beri gapimiz bor har oy, lekin institutdan ham ko'ra bu kafedagi o'rtoqlarimiz bilan har hafta ko'rishamiz. Maza qilamiz. Xuddi trenajyorni zalga bormasangiz, o'rgangan odam o'zini diskomfort his qiladi-yu. To'g'ri, bu kafega sizlar ham sizlarga o'xshagan hozirgi bor insonlardan kaliber ko'p, kuchli insonlar bor. To'g'rimi deyaroki, qo'sha olmaymiz-a? Siz ham mana bu gapni o'tmaydi-da, uncha-muncha odam qo'shishga. Nima deymiz? Ha, bo'pti, qo'sha olmasak, keling Hasan aka shunaqa dargoh qilaylik. Shunaqa narsani yaratib, bu kafedagi eng zo'r spikerlarni shu yerga olib kela qolaylik. To'g'ri, mana bu finansiy filtr bo'ladi, kim qaysi nimaga lozim topsa kelaveradi. Lekin shunaqa joyi yaratilik. Yo'q-u formati deydigan narsani qiladi. To'g'ri, vaqtimiz ketadi, pulimiz ketadi, waste money, do nothing, hech narsa qilmaymiz. Eat unhealthy foods, ya'ni mana bu semirib ketib qolamiz, kerak emas, to'g'ri maqsadni to'g'ri qo'ymasak, masalan, men yozuvdim 78 80 kilo bo'lib ketib qoldim. Bu yil ham yana bitta bo'lmasa 74 bo'lishim kerak edim. Kecha taroziga chiqsam yana 76 ekanman. Ba'zi yozamiz-u pachimulisini hal etdim-u, nimagaligini, muhimligini bilmasak, aha bo'pti deb o'zimizga kechirib yuboramiz. Yoki birov aitsa qilmaymiz savolni. Lekin nimaga, mana buni qilmasang, mana umrga qara. 50 ga kirsang, 60 ga kirsang kimga o'xshamoqchisan? Mana bu insonga o'xshabmi yo mana bu insonga o'xshab davleniy saqir ham bu ketni orttirib qo'ymoqchimisan? To'g'ri, kasal ham, boshqa ham xudodan, lekin sababini biz to'g'ri qilib qo'yishimiz kerak-ku. Men agar hozir yurursam, har yil 1 kilodan qo'shilsa ham, 10 yilda o'sha 10 kilo ko'proq semirgan bo'laman. Ha, biz qanaqa oshchi bosamiz? Gapda o'tiramiz, qaziqartani bosamiz. Bizni semirmay kim semirsin masalan-da? Bu sog'liqqa zarari borligini nima qilishimiz kerak? Xullas kalon, agar yozmasak, lack of written goals leads to behaviors that focus on immediate short-term pleasure. Agar yozmasak deyapti. Bu, ya'ni bizning xarakterimizni, vaqtimizni qisqa muddatli chalg'itadigan narsalarga olib ketaveradi deydi. To'g'ri, nimadir ko'zimizga chiroyli ko'rinib qoladi-da, ketaveradi. Ya'ni hozir masalan shu yerdan tog'qa qarab boramiz desak, tog' deganda qatti biz tasavvur qilamiz, Toshkentda. Chorvoq, Chimyon, yo'g'u, Yusufxona, boshqa-boshqa yoki Amirsoy ko'p-ku. Ketdik, tog'qa dedik, bola chaqa bilan ketdik. Ketyapmiz-da, yo'limizdan bilmayman, bir chiroyli kiyik o'tdi. Voy, ada kiyik ekan deb kiyikni orqasidan yugursak, kiyik pastlikka qarab ketsa, kiyikka qiziqib qolsak, jarlikka biz ham ketib qolishimiz mumkin. To'g'ri, biz yozishimiz kerak, bolam, kiyik zo'ri, biz Amirsoyga ketyapmiz, bolam deymiz. Xudo xolisi kiyikka ham alohida boramiz. Agar yozmasak, hayotda chalg'itadigan narsalar ko'p bo'ladi. Kratka suruvchining kiyikka o'xshagan yoki quyonga o'xshagan yoki ko'zimizga menga takliflar keladi. Ilhom akam yana bir ikkita kechagi o'sha do'stim siz bizga sherik bo'ling deb kelishyapti. Yaxshi-ku, sizni temangiz meni temamga paputi emas. Men Amerika mo'ljallamaman, siz
Bir yani başka yönelik kursdasız. Ben bir payet uzgi ya bir yokka ya bir yokka var alama. İşte kuyanın arkasından yürürsem kelezden bereken bu miydi? Ben kelim ben sizi kansult etse bir akalıydı on bende. Pulu kızık. Lekin ben asosiy maksadım değil mi? Fakat pulu mesela doğru pulu mehnetimiz için Xudo nasip kigenden kopini yamamayız, kemini yamamayız. Rızkımız ki yazılgen bize 100 dolar tapamız, yazılgen bize milyon dolar yam tapamız. Lekin anıq nimani bilishimiz kerak, yani maqsadimiz qattaligin shunda yozilmasa chalg'itadi. Goals that are not written down are just wishes. Yozilmagan maqsadlar faqat wish nima bo'ladi o'zbekchada? Xohish, istak. Men shuni xohlayman, niyat, havas. Agar yozmasak, bu maqsad emas, bu prosta yaxshi niyatligicha qolib ketadi. Yaxshi niyat qildim bir Mercedesli bo'lsam, niyatda u yo, ben Mercedes'i, ben biliyorum, GLS'i mi, palancısı mı, pistoncısı mı, kara rengiden ya ak rengiden haklam ben. Ey Xudo, şu yıl ahir geçti, şu niyet kıldım, olamam. O yüzden sebebini, kılışke, ilmini kılışke, başkasının bir gintisi, insan utken gitken de o şenaki Mercedes'i gözüge çıkıyordu. Ya ki farkı, kaysa maşinin havasıyız, utken iyi sebebini kıdır orası. Demek, eğer yazmasak, bu proste niyetli geçe kovaladı. Bu seyahşi bulması, bir hıcalat, kokçay formatta, yana bir yıl umurumuz arkada kaladı.